Tozalashni osonroq qilishni xohlaysizmi? Unda Samsung brendidan VC3100K changyutgich modeli aynan siz uchun. Keling, avval qadoqdan chiqarishdan boshlaymiz. Qutini ochgan zahoti Samsungga xos puxta joylashgan barcha detallarga ko'zingiz tushadi. Hammasi ixcham, tartibli va bir qarashda ishonch uyg'otadi. Yig'ish jarayoni ham juda ham oson. Hech qanday murakkab sozlamalar yo'q, qismlar tez ulanadi va bir necha daqiqada changyutgichingiz ishga tayyor bo'ladi. Endi dizaynga e'tibor qaratamiz. Uyning istalgan burchagida ortiqcha joy egallamaydi va interyerga ham mos tushadi. Uning eng katta ustunliklaridan biri bu anti-tangle turbinasi. U soch va tolalarning ichkarida o'ralib qolishiga yo'l qo'ymaydi. Natijada quvvat pasaymaydi va tozalash har doim samarali bo'lib qoladi. U konteynerli bo'lgani uchun qopcha sotib olish ham shart emas. Bir harakat bilan ochiladi, yuviladi va yana ishlashga tayyor bo'ladi. HEPA filtr esa mayda chang zarralarini ushlab qoladi va uyingizdagi havoni toza saqlashga yordam beradi. Samsung VC3100K tozalikni osonlashtiradigan ishonchli va qulay yordamchingiz. Va shu changyutgich modelimizga faqatgina Mediaparkda 31 dekabrgacha 30% chegirmaga ega bo'ling.